Bo'lsa, otalar haqida man she'r yozdim. Otani olib chiqib o'tkazib qo'yib aytsa bo'ladi bechoraga. Ota, bizni o'stirdingiz, sunnat qildingiz, kestirdingiz, sho'xlik qildik, urmadingiz, birov bilan yurmadingiz. Biz deb qarzga botgansiz, bor yo'g'ingizni sotgansiz, bizlar uchun uy qurib ko'chada yotgansiz. Bir kasbimiz bor edi, u ham juda tor edi, yoqasi kirib tugma yo'q, juda juda xor edi. Onam kasal bechora, dardga to'lib ketibdi. Onamni davolatgancha otam o'lib ketibdi. Ota yomon, ota sho'x, ota bitta betayin, otalarni eslaymiz o'lib ketgandan keyin. Shunday bo'lyapti-da. Ko'pincha ayollar nolib qoladi o'g'lidan. O'g'lim unaqa bitta kampir nima dermish? Padariga g'alat o'g'ildi. O'g'il o'g'il deydi. O'g'lim g'irt iflos, maraz chiqdi. Xotinining gapidan chiqmaydi. Hech xotinining gapidan chiqmaydi. O'g'lim maraz. O'g'limdan noroziman. Qizim mard. Qizimdan roziman. Erini shunday qo'lga olgan demiş. Gapni qarang shunday. Jamoli qildi mahliyo, uzun ko'ylak ro'moli qildi mahliyo. O'tib ketdi yonimdan boqib bir.